Bay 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 bay. Yomon chanqab ketdim ey. Buvijon, bu Xosroyni bakalimi? Ha, bakali bolam. Buvijon, men katta qiz bo'lsamchi, buvimga Xosroydan uy olib beraman. Voy, o'zim sandan olanib ketay. Voy, uy olib beraman degan tillaringdan o'rgili. Oh, navaraman biram mehribondek. Sizga emas, ayamni ayasiga. Kimga? Ayamni ayasiga. Voy, ayini ayasiga xon saroyda pishirib qo'yibdimi? Undan ko'ra otangni onasiga olib ber, turqing qurgur. Sizni uylaringiz ko'p-ku, boyvachchasiz-u. Sizga uyni nima keragi bor? Короче, sizga shu uy ham bo'laveradi. San qizni miyangni onang zaharlayapti. San bunaqa emasding. E, buva, menga ayam yomon ko'rasiz. Sizga ayam nima qildi? Ha, qurib ketmagur. Baribir ona deysan a? Agar zamon ko'tarsa, sani onang birinchi bo'lib mani otadi. Bay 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 bay. Sani shuncha boqib katta qilibman a. Yemay yediribman. Kiymay kiydiribman. Gapirayotgan gapingni qara. Yevil, tasqara. Menga boqqaningiz minnat qilaverasiz shu kampir. E, boring. Voy, sen bir burda buncha menga gap qaytaradigan bo'lib qolding, ha? Hozir men sani onangni go'shtini titaman, shoshmay tursin.